Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va chorva ishqibozlari. Mana bugun 5-sentyabr hafta kuniga, bugun dushanba. Bugungi video roligimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Qumariq qishloqchasida biz. Mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek 20 bosh Angus, Avlikol, xullas novoslarimizdan baylangan mana shu buqalarimiz sotiladi, xudo xolasa. Qiziqqanlar bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Mana xudo xolasa hozir buni chiroyli qilib tushuntiramiz. Qachon olingandi, nimalar bilan berib boqildi, mana shu haqida gaplashamiz va eng bitta hozir minus tomonlari ham bor ekan. Bu yerda mana ko'rib turganlaringizdek joylari o'ta ham haliginaqa uyib ketyapti ekan. Shu haqida hozir sizlarga qo'ldan kelgancha harakat qilib yoritib beramiz. Qossob akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, qossob akalarimizga ham bir 10 tachasi tayyori bor, xudo xolasa semiz-semizlari bor. Qolgani boqma, o'sha boqadiganlar bo'lsa dirsillatib, ders-ders boqaverasizlar, xudo xolasa. Bular endi rosa oladigan xonasiga kelib qoldi. Mana bitta ichida angusimiz ham bor ekan. U nari boshda ikkita kichkina angusimizdan ham bor. Joylari o'ta ham yomon bo'lib ketib, sababi mana shu tayini срочно nima qilib, mol kelgandan keyin, molni olishgandan keyin mana molxonani qilingan ekan. Shu bir 10 kun 15 kun ichida qilib, mollarni mana shu yerga baylashgan ekan. Hammaga omad bo'lmasa, biz video rolikni boshladik. Hurmatli obunachilar, video rolikni boshladik. Xudo xolasa mana shu bir boshdan hozir mana shu akamiz bilan tushuntirib o'tib ketamiz. Xo'p, bitta nechta aka soni, bitta sotiladiganlarda aka? Sotiladigani 20 ta. 20 ta. Hammasi Avlikol, ichida 3 ta angusi bor. 3 ta angusi bor. Qolgan hammasi Avlikollar. Qayerdan olgandingiz bularni endi aka? Qo'qondan. Qo'qondan olganmidingiz? Ular necha kiloligida endi olganingizda aka? Har xil o'sha paytda 220 kilo. Ha, 200 kilo. Kiloligi ham bor edi. Har xil kelgan. O'rtacha srednyi 200 dan hisoblasangiz ham, aka? O'shanaqa qo'yib olsak 200 kilodan bo'ladi. 200 kilodan hisoblasangiz ham hozir bir 500 kilo bilan 550 kilo oralig'ida bo'libsizlar bular, hammasi. Olgan qancha bo'ldi olganingizga? Necha oy bo'ldi? Noyabrda boshida olganmiz. Noyabrda boshida olingan. Noyabrda 10 oy bo'ldi. 10 oy bo'libsizda. 10 oy bo'ldi. Bir nimasi qanaqa bir holatlari aka, bir o'zgarishi, o'zgarishiga gap yo'q. O'g'nalish zo'r, o'g'nalish yaxshi. O'g'nalish zo'r ekan aka, bitta minus tomoni mana shu chatag'i bo'pti, tayyorlar aka, qarang, hammasi uyib ketib, ana bo'pti. Shunaqa. Biz endi срочно bosib yuborilgan molni olib kelgandan keyin asrat joyda qilib, ha, yuborilgan bu taylari cho'chib qoldi, molni izlari orqa yog'ining izlari cho'chib qolib, sidiga to'planib qoldi-da. Ha. Naqas tersha-tersha bo'lmagan, o'shuning uchun srazi bo'lgan uchun. Endi hozir bu partiyani sotganingizdan keyin birinchi o'rinda taylarini boshqatdan qilib, xudo xolasa, chiroyli qilib qiling, chunki bu molni qancha pokiza saqlasangiz, shuncha mol o'zi ham qo'shishi ham bo'ladi, ham hali nima ham yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Mana bunaqa gatovlari ham bor ekan, xudo xolasa, tayyorlari. Mana mana uji bo'yinlari solib, ancha tayyorlari bor. Bir 10 tachasi tayyori bor. Agar so'yib olishga bo'ladigan bo'lsa ham, qossob akalarimiz telefon qilishaversin, aka. Xo'p, endi bularda narxini qanchadan deymiz endi, aka? Bu jivoygami yoki optim turishchami, aka? Qanchadan deysiz endi, aka? 39 dan kami bor, endi kelishtirib beramiz, telefon qilishsa. Taroziga? Taroziga, triga. Aha. Agar hammasini olsachi, misol hammasini olaman, mana shu 20 tani deydigan bo'lsachi, aka. Unda qanchadan taroziga? Chipcha kami borda, xullas, to'g'rimi? Kelishtirib berasiz. Bu angusni tozasidan ekan bu ham. Zaligi o'ta birinchi sort bo'lsa, aka. 90%lik. 90-80%lik ekan. Mana dumbalar solib, mana xudo xolasa bir mana shu 2 oy yesa mana shu. Mana shu zo'r beradi, xudo xolasa. Hozir 450 dan balat, 500 ga yaqin atrofida. Mangidan sal kichikroq ekanda. Mana hammasi haligi suvay buzuq, ichida bitta ikkita shoxliklari ham bor ekan. Telefon qilaverasizlar mana shu ekrandagi nomerlarga. Shvedion payti kelibdi. Shvedion holatiga keldi mana endi qo'shadi. Kuniga 2 kilodan qo'shadigan holat endi keldi mana. Nima, hozir birorta boshqa ishlar ham bormi, deb bitiradigan. Boshqa ish qilamiz. Mashina poshna harakatini qilyapti o'shunga endi. Ha. Unda partiyada endi boshqa baylaysizlarmi buni o'rniga? Buni o'rniga baylarsiz aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Tayini yangilab baylanadi-da yana. Ishni bitiriladi, yana baylanadi. Ha. Bu shoqligi ham yaxshi yetibdi aka. Ha, shoqligini ham ishda chiqarganda. Balay bir xildagi shoqligi bo'lmaydi, naqasi yo'q ekan. Nima deydi? Shoqligini ham chiqib qolar ekan. Bor, shoqliklari ham zo'rlari bor, o'sha to'qonlarda qasi bor-da. O'rtacha mashinalar, misol mana 10 oy bo'lgan bo'lsa, qanchalik yedi aka endi, misol u hisoblagan dursiz bularni? 4 milliondan oshiqdan yedi-da shu kungacha mana 10 oyda. O'.
4 milyon. 10 ayda. Ha. 4 milyon 200 daha kadar yedi. 4,5 milyondan ham deng. Ha, 4,5'dan ham yedi. Yo'qoldi endi. Yaxshi. Ishlabda shvet ham bor ekan, bu o'zlaringizgimi aka? O'zimiz molni bolasi. Ha, bu ham yaxshi. Yaxshi ketyapti. Sotilmaydi-da bu? Ha, bu sotilmaydi, qoladi bu. Ey gap yo, aka. O'rin talpa ichida. Qiziqishga boqamiz buni. Xudo xolasa bir tonnali qilib ko'rsangiz. Ha, taroziga nima qilinadimi yo, sotiladimi yo, boshqa turishiga, misol turishiga ham kelishilaveradi. Bitta договор ham qilinaveradi. Kelishsa, ayollarni qosopachalar ham qo'yib olaveradi. Kelishib olsa. Kelishib olinsa. Lekin hammasi aka juda ham go'zal. Haligi nima deydi? Oladigan xonasiga kelganda bulardi. Ularda o'zi 2 oy yo bo'lmasa asha bir 50 kun, 40 kun atrofida bitta shig'asa, bir 2 kilo, 2 kilodan. Normalni foydasi bor. Endi bu akalarimizni ishlari bor ekan, mashina oldi sotib qilishar ekan. Xullas katta mashina olib kirasizlarmi aka? Furob kirlar. Furob kirlar ekan. Uni qara, mana ham toza ekan. O'zi avlik olam. Bu endi bu zagonda yurmaganda bu baylanib turganligini hisobiga ja o'sib yormaganda bular endi haliga. Yo, omon ichida bitta ikkita o'sgani ham bor. Bir xil kesi zagonda yursa cho'zilib ketadi-da, mana Abbos. Zo'r mana qiziqqanlar bo'lsa telefon qila olasizlar. Sog'liqlari joyida, yeyish ichishlari yemdan qoldi, poldi degan nimalari yo'q-a? Yo'q. Bitta joyda turgan buncha cho'zilmayapti-da. Yaxshi zakonli mana mana shu yerda hozir bir mana bu anovi bir 3ta 4tasi uje mana tayyor. So'ysa mana shu 55% berib qolsa kerak, xudo xolasa. 600 chiqadi mana shu. Ichida bitta ikkita mana dadali ham bor ekan mana. Prosentdan dodingiz boradi mana shu. Endi kunlar sovidi-ku endi undan bag'i. Hozir nima berib turibsiz endi bularga aka? Kunjara kepash xo'rxa yeyapti hozir. Nech kilodan yeyapti endi? Hisobda kepayralashgan gunjarani 2 kilodan 4 kilo yeyapti hozir. Ertadan men 2 kilo kechqurun 2 kilo. Ha. 1 kilodan to'g'ri yeyapti. Mana yem deydi ishi. Bu necha foizga 50-50 aralashgan? 50-50 bu. 50-50 aralash bo'lsa 1 kilo ertadan men 1 kilo kechqurun yeyapti ekanda. Gunjarani. Gunjarani o'zi. Gunjarani o'zi. Kepay bir kilo deganda. Ha, hali bu tiqib yuborilgan yo'q. Berayotgan ratsioningiz yengil ekanda, aka. Gunjara yemagan ekan desak bo'lar ekan da, bemalol hali bu 1 kilo. Ulas hurmatli obunachilar, mana mana shu ekranda nomerlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Xudo xolasa kelishtirib, optimga ham, donalikka ham chiroyli 39 deb 39 dan turib olinmay, xudo xolasa ichcha-bicha hali barakasiga yo'lini qilib beriladi. Hammaga o'tib beriladi. Agar bitta oladigan bo'lsa, vashi chiroyli qilib beriladi. Xudo xolasa. Yap yo'q, salomat bo'linglar, hammaga omad. Chorvaga baraka. Bu jarlikka qaytdi, de?